Hammaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana Yosh avlod kanali. Sizlar bilan navbatdagi videomizda yana bir bor ko'rishtiryapman. Men nihoyat xursandman do'stlar. Bugungi videomizda biz sizlar bilan birgalikda Windows 11 operatsion sistemasining eng yangi 25H2 KB507-2033 versiyasini, ya'ni ushbu yildagi dekabrdagi eng oxirgi feature update ni bugun biz qanday yangilanishlar bor va ularni qanday qilib biz ishga tushirishimizni bugun videomizda biz ko'rib chiqamiz. Albatta, videomiz sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, shu joyda videoni pauza qilib, videomiz ostiga tushib turib, bitta dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Bu qilgan ishingiz albatta bizning videolarimizni yanada sifatliroq chiqishiga va keyingi odamlar uchun ushbu videoni yanada rekomendatsiya qilish uchun bizga kattagina hissa qo'shgan bo'lardi do'stlar. Xo'sh akalar, videomiz sizlarga qiziq bo'layotgan bo'lsa, unda biz videomizni boshladik do'stlar. Xo'sh, videomizni boshidan albatta bizning yangi funksiyalar, ya'ni ushbu dekabr oyidagi feature update'da qanday yangilanishlar borligini biz tekshirishimizdan oldin, avvalo biz o'zimizning kompyuterimizga yangilanishni qanday qilib yuklashni men sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Chunki ushbu update, ya'ni feature update hisoblanadi va undan oldin tushuntirib o'tadigan bo'lsam, Windows operatsion sistemasida standart 3 xil yangilanishlar mavjud. Birinchisi release update, ikkinchisi feature update, uchinchisi esa security update. Birinchisi esa faqatgina bizning Microsoft tomonidan Microsoft.com saytiga bepul tarqatiladigan va odamlar uni bemalol yuklab olinishi mumkin bo'lgan, ya'ni ochiq yuklab olinishi tarqatiladigan maxsus release update hisoblanadi va bu har 3-4 oyda yoki 1 yilda bir marta tarqatiladi. Ikkinchisi future update esa faqatgina biz buni maxsus saytlar orqali va bizning Windows obnovleniya bo'limi orqali biz yuklab olishimiz mumkin bo'lgan maxsus yangilanish turi hisoblanadi. Buni biz yuklab olishimiz uchun albatta biz yangi Windowsni o'rnatib olganimizdan so'ng ushbu bo'limdan biz yangi obnovleniyani biz qabul qilib olishimiz kerak bo'ladi. Lekin sizlar ayrim bir mavjud qanaqadir sabablar asosida ushbu obnovleniyani qabul qila olmasligingiz mumkin bo'ladi. Masalan, agarda siz Rossiyada bo'ladigan bo'lsangiz yoki qandaydir internetdagi cheklanishlar yoki sizning kompyuteringizdagi maxsus litsenziya talablari agarda to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, siz ushbu obnovleniyani qandaydir qabul qila olmasligingiz mumkin. Lekin biz buni xavotir olmang. Men sizlarga bugungi videomizda qanday qilib offline obnovleniya qilishni ham ko'rsatib o'taman. Buning uchun biz ushbu videomiz opisiyaniyasidan maxsus obnovleniya paketini yuklab olishimiz mumkin kerak bo'ladi. Albatta bu obnovleniya paketi bizga ishlashi uchun bizning kompyuterimizda Windows 11 operatsion sistemasining 25H2 versiyasining eng birinchi versiyasi yoki o'rtacha versiyalari bizda mavjud o'rnatilgan bo'lishi kerak. Buni albatta bilishimiz uchun Windows plus A kombinatsiyasi orqali bu yerga WinVer deb yozamiz va bizga Windows operatsion sistemasining bu yerga versiyasini chiqarib beradi. Menda eng oxirgi, ya'ni future update bo'lgani uchun bu yerda future update'ning shu versiyasi bu yerda ko'rinib turibdi. Sizlarda ham obnovleniyadan so'ng aynan mana shu holat kelib chiqishi kerak. Buni biz yuklab olishimiz uchun video opisiyaniyasidan ushbu paketni biz yuklab olamiz. Bu Microsoft tomonidan jo'natiladigan maxsus Microsoft Update Standalone Updater paketi hisoblanadi. Buni biz ustunlikka qilishimiz uchun bu yerda so'ngchamizning o'ng tugmasini bosib, bu yerdan prosta buni open qilishimiz kerak bo'ladi. Va ochganimizdan so'ng obnovleniya jarayoni ketadi va biz prosta kutishimiz kerak bo'ladi. Va kompyuterimiz bir barobar перезагрузка bo'ladi va bizning kompyuterimiz muvaffaqiyatli tarzda eng oxirgi dekabr oyidagi future update ga yangilanishi muvaffaqiyatli bo'ladi. Hozirda men barcha obnovleniyalarni qabul qilib olganman, shuning uchun buni biz obnovleniya qilishimiz shart emas. Shuning uchun men buni yopaman va bu fayl hozircha menga kerak emas. Va bizning kompyuterimiz obnovleniya qilindi. Lekin birdada bizning barcha obnovleniya paketlarimiz, ya'ni yangi funksiyalar bizga ko'rinmaydi. Biz buni ochib olishimiz uchun sizlar yana bitta paketni siz yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Bu paket nomi WiFi hisoblanadi. Bu WiFi aynan Microsoft tomonidan ishlab chiqarilgan obnovleniyalarning ichidagi yashirin funksiyalarni bizga ochib berish uchun, ya'ni maxsus yaratilgan dastur hisoblanadi. Ya'ni bizda hozirda ushbu dekabr oyidagi yangi future update'imizda maxsus qo'shimcha funksiyalar mavjud, lekin bu bizning joylashuv o'rnimiz, ya'ni O'zbekiston va ushbu SNG davlatlarida ko'plab SNG davlatlarida ushbu funksiyalar ochiq bo'lmaydi. Shuning uchun biz buni qo'lda ochishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz
ushbu faylni yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Ushbu fayl albatta bizning Telegram kanalimizda va video opsiyasida mavjud bo'ladi. Bemalol kirib yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu dasturni ochganimizdan so'ng bizda quyidagi fayllar hosil bo'ladi. Bularning ichidan biz ishga tushirishimiz kerak bo'ladigan narsa bu funksiya nomli maxsus bat fayl. Ushbu bat faylning ichiga men o'zim kod yozganman. Barcha bu faylning ichida maxsus kodlar mavjud. Aynan bizning Windows'ning ushbu feature update'dagi barcha yangi funksiyalarni bizga ochib berishchi barcha funksiyalar bu yerda mavjud. Buni biz ishga tushirishimiz uchun shunchaki ushbu faylni biz ochishimiz kerak bo'ladi. Barcha funksiyani ushbu faylni o'zi bajaradi va barchasini yoqadi. Va yoqilgandan so'ng biz kompyuterimizda перезагрузка qilishimiz kerak bo'ladi, ya'ni barcha funksiyalar bizda ishlashi uchun. Buning uchun hozir biz bu dasturni ochamiz. Ochgandan so'ng bizga administrator huquqiga kirishimiz uchun talab qilinadi. Bu yerdan yesni bosamiz. Va bosganimizdan so'ng bizdagi barcha funksiyalar bo'yicha yoqilyapti, ko'pligingiz bajardi. O'sha kuchga kirish uchun kompyuteringizdan restart qiling. Barcha yangilanish amaliyoti muvaffaqiyatli tarzda amalga oshirilgandan so'ng barcha funksiyalar muammosiz ishlashi uchun Microsoft Store dasturi orqali barcha yuklangan dasturlarni bir marotaba yangilab olishni maslahat bergan bo'lardim. Va bu yerdan kompyuterimizni restart qilganimizdan so'ng bizga barcha funksiyalar ochiladi. Bu yerda barchasi ochildi, menda barchasi oldindan ochilgan, shuning uchun buni menda barcha funksiyalar ochilgan, shuning uchun bularni men yoqishim shart emas. Va ana endi biz yangi funksiyalarni biz ko'rib chiqishni boshlaymiz. Albatta, birinchi eng yangi qo'shilgan funksiya bu albatta yangilangan pusk menusi hisoblanadi. Va biz buni ochadigan bo'lsak, ko'pligingizda anchagina kengaytirilgan funksiyalar. Va bu yerda eng yangilanish bu bizning barcha dasturlar kategoriyalari mavjud edi, ya'ni all kategoriyalar barchasi oddiy asosiy puskning asosiy menyusiga qo'shilgan. Bu yerda 3 xil ko'rish menyusi, ya'ni kategoriyalar ko'rish menyusi va grid, ya'ni maxsus bo'limlarga ajratilgan menyu holatda bo'ladi va list holatda biz bu yerda dasturlarni ko'rishimiz mumkin. Barcha bu holat men uchun anchagina udobni, chunki bu yerda puskga kirish orqali bemalol barcha dasturlarga kirishimiz mumkin, lekin bir tarafdan anchagina bezunaqa bo'lib qo'ygan, anchagina katta. Albatta, kam расширениядagi displeylar, masalan, minimum Full HD расширениядagi displeylar uchun ushbu bo'lim, ya'ni ushbu yangi pusk menyusi anchagina qulay bo'lishi mumkin. Lekin Full HD расширениyadan kattaroq, masalan 2K displeylar uchun esa bu juda ham yaxshi hisoblanadi. Lekin undan kichkina расширениya uchun bu displeyni fursatda to'ldirib qo'yadi. Va ikkinchi funksiya esa bizning ulangan, ya'ni phone link dasturiga ulangan bizning telefonlarimizni endi biz to'g'ridan-to'g'ri pusk menyusidan biz kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda messajlar, ya'ni kiruvchi qo'ng'iroqlar va bizga ulangan fotolarni bu yerdan ko'rishimiz mumkin va belki ham уведомлениyalarni ham bu dastur orqali bemalol biz telefonimizga fayllarni jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham men uchun udobni. Va bu agarda sizda telefoningiz to'g'ridan-to'g'ri phone link orqali va Bluetooth orqali ulangan bo'lsa, bemalol kiruvchi qo'ng'iroqlarni ham bemalol qabul qilishingiz mumkin bo'ladi va bu yerda kichkina knopka bor. Bu knopka orqali bemalol bu menyuni yashirib qo'yishingiz mumkin. Bu juda ham men uchun juda ham yaxshi yangiliklar. Xo'p, va keyingi yangilanish bu unchalik katta emas. Bu albatta Task Manager uchun. Ya'ni Task Manager endi bizda avtomatik tarzda bu yerga, ya'ni automatic hide, ya'ni avtomatik yashirinish funksiyasi bizga anchagina smooth, ya'ni anchagina yumshoqlashtirilgan. To'g'risi menga unchalik ko'rinmadi yumshoqlashgani, lekin yozilganicha aynan mana shu yangi funksiya hisoblanadi. Va keyingi yangi funksiya ham aynan bizning taskbar uchun qo'shilgan, bu emoji funksiyasi. Bu oldindan ham mavjud edi, faqatgina pusk va nuqta kombinatsiyasi orqali biz buni ochishimiz mumkin bo'ladi. Lekin bu bilganingizdek bu kombinatsiyani ko'pchilik bilmaydi va buni oqtarishga to'g'ri kelganligi uchun bu funksiyani to'g'ridan-to'g'ri trayga biz qo'shib qo'yishimiz mumkin bo'ladi va bu yerdan bu ikonani bosish orqali biz birorta odamga maxsus xabar jo'natayotganimizda bemalol emojilardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Va keyingi yangilanish bu bizning nastroyka bo'limimizga, ya'ni settings bo'limiga qo'shilgan hisoblanadi. Biz settingsga kirganimizdan so'ng bu yerda home bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bizda asosiy menyuda standart kichkina device info menyusi hosil bo'ladi. Ya'ni hamma odamlar kompyuterimizni xarakteristikasiga qiziqadi va kelgan odam kompyuteringiz xarakteristikasi qanday deb so'raydigan bo'lsa, ya'ni
juda ham ko'p hosil bo'ladi, ya'ni juda ko'p odam so'raydi. Buning uchun nastroykaga kirib, sistema bo'limiga o't va bu yerdan about bo'limiga o'tish kerak bo'ladi. Ana endi biz to'g'ridan-to'g'ri home menyusi bo'limidan bemalol bizning xarakteristikalarimizni kichkina holatda ko'rishimiz mumkin va buni kengaytirilgan holatini keyinchalik ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Va keyingi yana qo'shimcha update'lar ham mavjud bu yerda. Bu yerda keyingi bo'lim bizda advanced bo'limida mavjud. Ya'ni bu bo'lim qanday? Bu men uchun juda ham zo'r yangilik bo'ldi. Ya'ni virtual workspaces bo'limi mavjud bo'ldi. Bu bo'limni, ya'ni bu bo'lim nima uchun kerakligini ko'p odamlar bilmaydi. Ya'ni virtual workspaces bo'limi nima uchun bizga qo'shildi? Bu bo'limda biz kompyuterimizga kerakli bo'lgan, ya'ni virtualizatsiya funksiyalari, masalan, virtual mashina platformasi yoki Hyper-V kabi qo'shimcha funksiyalarni, ya'ni hypervisorlarni to'g'ridan-to'g'ri ushbu bo'lim orqali o'chirib yoqishimiz mumkin bo'ladi. Nimaga bunday yangi funksiya? Bu funksiyani oldin yoqishimiz uchun biz Windows R kombinatsiyasi orqali bu yerda control panelga kirishimiz kerak bo'lardi va control panelga kirib turib bu yerdan programs and features bo'limiga o'tib, bu yerda turn on features or turn off bo'limiga kirib, bu yerdan Hyper-V va Guard host va konteynerlarni bu yerdan qo'shishimiz kerak bo'ladi. Ana endi biz to'g'ridan-to'g'ri nastroyka bo'limi orqali, ya'ni sozlamalar bo'limidan bemalol ushbu funksiyalarni yoqib o'chirishimiz mumkin bo'ladi. Bu anchagina bizga ya'ni qulayliklarni olib keladi va bizga bu yerdan yana qanday funksiyalar qo'shildi? Bu yerda bizga yana bir yangi funksiya, aynan men uchun yaxshi, juda ham yoqqan funksiya, ya'ni offline rejimida ishlovchi yangi AI funksiyalar qo'shilgan. Birinchi AI funksiya bizning asosiy, ya'ni Explorer bo'limimizga qo'shildi. Bu rasmlar orqali ishlaydi. Asosan, masalan, bir nechta rasmlarni biz ko'rishimiz mumkin. Bu yerdan birinchi rasm, masalan, ushbu rasmda biz nima qilmoqchimiz? Ya'ni kelinglar ushbu rasmni, ya'ni hajmi kichkina yoki orqa fonni o'zgartirish kerak bo'ladi. Biz buning uchun maxsus Photoshopga kirishimiz yoki maxsus dasturlar yoki AI funksiyalar orqali ishlatishimiz kerak bo'lardi. Lekin endi bu funksiyalarni barchasini offline rejimida biz ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun biz shunchaki tugmasini bosib, bu yerdan maxsus AI Actions bo'limi orqali bemalol bajarishimiz mumkin bo'ladi. AI Actions bo'limi orqali bu yerdan internet orqali qidirishimiz va orqa fonni blur qilishimiz, orqa fon va obyektdagi, ya'ni ushbu rasmdagi obyektlarni o'chirib tashlashimiz. Ya'ni bizda Samsung smartfonda, Xiaomi smartfonda mavjud bo'lgan, ya'ni obyektlarni o'chirish funksiyasi bu yerga offline rejimida qo'shilgan, hattoki paint rejimida ham. Agarda biz kelinglar buni o'chirib ko'ramiz va biz buni bosganimizdan so'ng barchasi bizning kompyuterimizning kuchiga bog'liq bo'ladi. Qanchagina kompyuterimiz kuchli bo'lsa, shunchalik yaxshiroq ishlab beradi. Va biz buni ko'rishimiz mumkin. Bizda maxsus pipitka paydo bo'ldi. Aynan mana shu ekrandagi qaysidir obyektni biz o'chirib ko'ramiz. Masalan, mana bu Wife tool ikonkasini keyinlar o'chirib ko'ramiz. Buni biz bir marta bosganimizdan so'ng bizning kompyuterimiz ishga tushadi. Albatta, aytib o'tganimdek, bu bizning kompyuterimiz kuchiga bog'liq. Albatta, kompyuterimiz qanchagina kuchli bo'lsa, bizning ekranimizdagi obyektlar shunchalik tez udalik bo'ladi. Va ko'rib turishingiz mumkin, area or object are erased. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hech qanday bu yerda ikonka mavjud emas. Shu holatda biz bemalol obyektlarni o'chirib tashlashimiz mumkin. Yoki bu yerdan background bo'limi orqali biz orqa backgroundni bu yerdan o'chirib tashlashimiz yoki orqa backgroundni biz o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Bu ham bizning kompyuterimiz kuchiga bog'liq, lekin bu anchagina tezroq ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda avtomatik tarzda bu yerda tasvir ham bu yerga ko'rsatib olinyapti. Biz bu yerdan orqa fonni bemalol blur qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda unchalik bilinmadi, chunki orqa fon o'zi standart blur holatda, yoki bu yerdan remove bo'limi orqali tanlashimiz mumkin. Hozirda biroz kompyuterim kuchliga bog'liq bo'ladi albatta. Va ko'rib turganingizdek, bizni orqadagi fonimizni olib tashladi. To'g'ri, unchalik yaxshi bo'lmasa mumkin, lekin bu biz uchun boshlanishiga juda ham zo'r. Chunki bu funksiyalar telefonimizda standart ko'radigan bo'lsa, agarda Samsung bo'ladigan bo'lsa telefoningiz, albatta bu flagman bo'lishi kerak bo'lardi. Albatta flagman telefonda o'ziga ham hech qanday bu ta'sir qilmaydi. Ya'ni oddiy telefonda ham ishlaydigan funksiyani lekin tushunmaganman. Ya'ni flagman telefonlarda ishlaydigan va barchasi onlayn. Lekin biz bu yerda kompyuterimiz qanchalik kuchli bo'lishiga qat'iy nazar, biz buni offline ishlatishimiz mumkin bo'ladi, hattoki kuchsiz kompyuterlarda ham. Va bu juda ham zo'r, menga juda ham yoqqan funksiya, chunki любой rasmni masalan olib turib orqasini olishim kerak bo'ladi. Bu bemalol offline rejimida men olishim mumkin. Hattoki bu yerda orqa
brush tool orqali masalan orqa fonni bemalol belgilab turib olib tashlashimiz mumkin. Masalan, men bu 3 ta belgi hozirda menda turibdi. Bemalol mana shuni belgilab turib, tasvirni ham bemalol bu yerdan o'chirib tashlashim mumkin. Juda ham bomba funksiya. Va buni ham biz ko'rib chiqdik va buni biz olib tashlashimiz mumkin. Hozircha bizning ushbu rasm uchun bo'lgan yangi funksiyalar aynan mana shu va keyingi funksiyaga o'tadigan bo'lsak, bu bizning screenshot funksiyamizga yangi qo'shilgan va biz buni bosadigan bo'lsak, masalan, screenshot funksiyamizda yangi ko'pgina funksiyalar qo'shilgan. Va bu yerda menga eng yoqqan narsa, masalan, mana shu bo'limda shunchaki screenshot qilmoqchiman. Va buni screenshot qilgandan so'ng bu yerdan standard capture bo'limidan bemalol buni copyright qilib olishim mumkin bo'ladi. Ya'ni hech qanday rasmda saqlamaydi. Aynan mana shu bo'limda birorta do'stimga prostada copyright qilib jo'natishim mumkin. Va bu yerdan bemalol ya'ni bu yerdan Google orqali yoki Microsoft orqali bemalol internet orqali tekshirishim mumkin yoki Copilotga bu bo'limda nimalar bo'layotganini so'rashim ham mumkin bo'ladi. Va bu yerda yana bir funksiya, bu yerda chiqib ketadigan bo'lsak, masalan, yana bu botda ko'radigan bo'lsak, bu yerda menga yana bir funksiya, bu pipetka. Aynan asosan fotomontajchilarga bu juda ham zo'r narsa. Ya'ni masalan, aynan mana shu filmni prosta screenshot qilib oldingiz va qayta masalan nasriga qilayotgan bo'lsangiz, ya'ni Photoshop orqali montaj qilayotgan bo'lsangiz yoki birorta Photoshopda qandaydir effekt qilayotganingizda ekraningizdagi yoki qaysidir joydagi birorta rang sizga yoqib qolgan bo'lsa, aynan mana shu pipetka orqali bemalol ushbu rangni bemalol olib olishingiz mumkin. Bu juda ham montajchilarga eng zo'r funksiya bo'lgan va oldin bu funksiya faqatgina ya'ni PowerToys dasturida mavjud edi, agarda bilgan bo'lsangiz, va barcha funksiyalar endi ofitsial ravishda Microsoft operatsion, ya'ni Windows operatsion sistemasida barchasi mavjud. Va keyingi yangi funksiya bu ya'ni text extractor. Menga juda ham zo'r yoqqan funksiya. Text extractor bo'limiga o'tib turib, aynan mana shu bo'limda masalan birorta joyga kelib qoldingiz, masalan saytda o'tiribsiz va bu sayt sizga ya'ni ekrandagi maxsus ya'ni artikel bo'lishi mumkin yoki maqolani bizga copyright qilib olish uchun ruxsat bermasligi mumkin. Chunki bu ayrim holatlarda illegal, ya'ni ruxsat bo'lmasligi, ya'ni noqonuniy, masalan test ishlayotganingizda ruxsat bo'lmasligi, lekin aynan mana shu funksiya orqali bemalol bunday qilishingiz mumkin. Va sun'iy intellekt o'zi avtomatik tarzda ekrandagi barcha ya'ni yozuvlarni copyright qiladi va biz bemalol notepad orqali yoki Wordga bemalol bu yerdan tashlab qo'yishimiz mumkin. Bu juda ham easy. Va ko'rganingizdek barcha yozuvlar, hattoki ekrandagi screenshotdagi yozuvlar, datalar barchasi mavjud. Bu juda ham zo'r. Va bizning keyingi funksiyamiz bu ham screenshot uchun ajratilgan funksiya. Masalan, ushbu bo'limni oladigan bo'lsak, bu ham aynan boyagi funksiyalar bilan bog'liq. Bu yerdan capture funksiyasini bosamiz va bizga quyidagi bo'limdan, ya'ni snippet tool orqali ushbu funksiyalar qo'shilgan. Ya'ni bu bo'limga o'tadigan bo'lsak, yana bitta ko'proq funksiyalar mavjud bo'ladi. Bu yerdan boyaga aytganimdek text actions bo'limi bu yerda ham mavjud va bu yerdan eng zo'r funksiya, ya'ni boyagi screenshot qilayotgan bo'limimizda kerakli joylarni olishimiz mumkin bo'ladi, lekin bu text actions bo'limida kerakli joylarni o'zingiz ham olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni mana shu joydan kerakli, ya'ni oldingi sizning kompyuteringizda mavjud bo'lgan oldingi rasmlarni aynan snipping tool orqali ham bu yerdan ko'rishingiz mumkin. Quick copy, bu yerda redact qilishimiz ham mumkin va ko'pgina funksiyalarimiz bu yerda mavjud. Va keyingi yangi qo'shilgan funksiya, bu menga juda ham yoqqan narsa. To'g'ri, qolgan odamlarga bu unchalik muhim bo'lmasligi mumkin. Bu ham Explorer uchun qo'shilgan funksiya. Ya'ni birorta dasturni bu yerdagi yo faylni biz o'chirib yuborishimiz yoki boshqa joydan boshqa joyga ya'ni ko'chirayotganimizda bu holatlarga ko'p ko'zimiz tushgan bo'ladi. Ya'ni biz bu yerda maxsus ushbu faylni o'chirmoqchi bo'ldik. Va ko'rganingizdek, ana endi bizning ushbu Explorerdagi barcha oynalar, deyarli barcha oynalar barchasi endi qora mavzuda bu yerda mavjud. Bu juda ham menga yoqdi, chunki masalan bu yerdan birorta kattaroq faylni masalan copyright qilmoqchi bo'lsak, masalan ushbu faylni bu yerdan copy qilamiz va bu yerdan users bo'limiga bu yerdan paste qiladigan bo'lsak, bu yerdagi bo'lim ko'rganingizdek juda ham yangi temalar hosil bo'lgan. Bu yerda ko'k menga juda ham yoqqan rang. Oldingi versiyada ko'rishingiz mumkin, bu juda ham oq va yashil, ayniqsa kechqurun foydalanayotganda juda ham g'alati ko'rinardi va ko'zga tushadigan, ya'ni qora temada ham oq temada ham bir xil holatda bo'ladi. Ana endi biz bunga
Ushbu funksiya ham aynan qora mavzuda endi bizga ham mavjud bo'ldi. Bu juda ham menga yoqqan funksiya. Va bizning eng oxirgi yangilanish bu bizning batareya, ya'ni Windows operatsion sistemasi mavjud, ya'ni Windows 11 operatsion sistemasi yangi chiqqanidan beri kutilayotgan yangilangan batareya ikonkasi. Lekin bu batareya ikonkasi menda hozirda ko'rinmaydi, lekin ushbu funksiya qo'shilgan. Ya'ni biz endi batareya funksiyasi orqali yangilangan batareya ko'rsatkichlarini ko'rishimiz mumkin va batareya foizini ham ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan, lekin hozircha bu ofisial emas, lekin keyingi yangilanishlarda aniq qo'shilishi kutilmoqda, lekin hali bu funksiya qo'shilmadi, afsuski, lekin hozircha yangilangan ikonka bizdan mavjud akalar. Xo'sh akalar, bugungi ushbu Windows yangilanishimizda barcha yangilanishlar hozircha mana shular. Albatta keyingi yangilanishlarda yana bir bor ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Sizlar bilan Yosh avlod kanali bo'ldi. Keyingi videolarimizda yana bir bor ko'rishguncha xayr do'stlar.